Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ko'p sonli tomoshabinlarimizning iltimoslariga binoan ushbu video lavhamiz orqali sizlarga Ozodbek Nazarbekov biografiyasini aytib o'tamiz. Ozodbek Nazarbekov Ahmadovich, o'zbek qo'shiqchisi, O'zbekiston xalq artisti, mashhur o'zbek qo'shiqchisi Muhriddin Xoliqovning shogirdi. Ozodbek Nazarbekov 1974-yilning 7-mayida Andijon viloyatining Shahrixon tumanida tug'ilgan. O'zbekiston davlat san'at oliygohini tamomlagan. 2002-yildan buyon O'zbek Navoiy estrada birlashmasida yakkaxon xonanda sifatida faoliyat yuritadi. Marhum xonanda Muhriddin Xoliqovni peshqadam shogirdlaridan. 1994-yildan respublika miqyosidagi davlat tadbirlarida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi, Navro'z umumxalq bayrami va mustaqillik tantanalarida faol ishtirok etib kelmoqda. Respublikamizning barcha viloyatlarida o'zining yakkaxon konsert dasturlarini namoyish etgan. So'nggi yillarda chet el mamlakatlari, AQSh va Rossiya federatsiyalarida ham gastrol safarlarini uyushtirgan. Ozodbek Nazarbekov o'z ijodiy faoliyatini 1994-yildan boshlagan. 2003, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012 va 2013-yillarda o'zining yakkaxon konsert dasturlarini namoyish etgan. 2007-yil xonanda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan taqdirlangan. 2010-yilda Elu yurtning yuksak mukofoti O'zbekiston xalq artisti unvoniga sazovor bo'ldi. 2010-yilda yilning eng yaxshi erkak xonandasi mukofotini qo'lga kiritdi. Ozodbek Nazarbekov shuningdek 2012-yilda Qoraqalpog'iston xalq artisti unvoni bilan taqdirlangan. Hozirda Ozodbek Nazarbekov Madaniyat vazirining o'rinbosari lavozimida ishlab kelmoqda. Shaxsiy hayoti. Ozodbek Nazarbekov ikki qizini turmushga bergan. Hozirda mehribon buvalardan biri, u nabirali bo'lgan. Yagona o'g'li esa o'qish va izlanishlar bilan band. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.